İltimos, tek o'tirsalar ham o'tiringlar. Video ola olmayapmiz, tushuninglar. Uxlamayapsizlar, yo'q, uxlaylar. Uxlasalar biz video syomka qolamiz. Tushuninglar, meni tushuninglar. Men dilim og'ritmanglar. Assalomu alaykum. Bormisizlar, charchamanglar, bor bo'linglar, ishlaringizga rivoch, omad, oilaviy quvonch, oilaviy baxt tilaymiz. Bemorlar dardlariga yaratgan degan shifosini bersin, farzandlarga farzand bersin. Kimki nima yaxshi niyat qilib, ezgu amalga bir harakat ish boshlagan bo'lsa, doim murod maqsadiga yetsin. Marojna qilamiz. Yozni issiq kunlariga marojni ko'p sotiladigan joylar. Lekin o'zingiz tayyorlab ko'ring, yanada ham yorib oladi. Tanishtiraylik. Yorib oladi. Dona banan, 1 kilo qulupnoy, 300 gram sugushoni malako, ya'ni qo'yiltirilgan sut. Buni qanday tayyorlaganingizni retsepti YouTube kanalimizda bor. 200 gram qaymoq, 800 gram smetana. Tabga qarab shakar qo'shsak ham bo'ladi. Bananli tayyorlaymiz va qurt nonli tayyorlaymiz. Mana solihlar 5 ta oling. Nari qo'ldi. Ketdik. Siz buni oching, ha, quying menga. Quying. Mater. Shoshiling. Hammasi bir de mikserlaymiz. 3-4 xil reset joylaganmiz YouTube kanalimizga. Bemalol ularni ham tayyorlab ko'rishni tavsiya qilamiz. Qaymoqni soldik. Qo'yiltirilgan sut soldik, smetanani soldik. Yaxshilab endi buni ming'illatib olamiz. Mana ketdi. Qaqara, ukinga qara. Bitta aralashtirib turib, qo'yiltirilgan sutning ta'mini ko'rib olamiz. Bo'lmasa shakar qo'shib aylantirib olishimiz kerak. Shakar ekan, shakar qo'shamiz. 3 osh qoshiqda pudra qo'shyapmiz. Shakarni o'rniga pudra qo'shamiz. 3.5 osh qoshiqda. Temay turing, temay turing. Ukingizga qarang. O'zon video ola olmaymiz, uni qarang. Xo'pmi? Xo'p. Yeb olamiz. Bitta banan, bitta qulpnoy bo'ladi. Ha? Ha, solavering, siz solavering. Soling. Ha, solavering. Ha, ko'k nimalarni olib tashlang, xo'pmi? Chopilatmay soling-da, chiroyli qil, odobli bo'lib soling. Buni. Mana undaqa blenderingiz bo'lmasa, vilkada ezib-ezib ham tayyorlasangiz bo'ladi. Oddiy mikserda ham tayyorlasangiz bo'ladi. Imindan mana bunday bo'lish shartida, ishoning. Qirg'ichdan chiqarib olsangiz ham o'xshaveradi. Uch turmutdan keyin mana qo'yi holatda, gusti holatda. Tayyor. Endi bilamiz. Tayyor. Tayyor, tatib ko'ring Solixa. Yo'q, qo'l tiqmaydi. Bomba. Naqosh, bo'ldi, zo'r. Yoqdimi? Bismillah. Marazilkaga 6 soat, 7 soatga, mo'sh 12 soatga orada bitta aralashtirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ko'ramiz, qanday qaysi holat bo'lar ekan. Bu smetanani birinchi marta qilishim to'g'risi. Ko'ryapsizmi? Yana ortib qoldi bu tarafda mana. Bokslarga sig'madi. Mana. Sizga ichaverasiz, 18 yevro sotmi? Ketdi marazilkaga. Yana bir bor xayrli kech barchaga. Kecha tayyorlagan marojnani ishonsangiz endi vaqt bo'ldi. Orada 6 soat, 7 soatdan keyin yaxshilab yana bir qator vilkada aralashtirib qo'ysangiz ham bo'ladi yoki blenderda aralashtirib qo'ysangiz bo'ladi. Yaqinlashtiring mana ko'rasizlar. Bu bananli.
qulpun oy? Noyaga. Ha? Ozgina suvlab turib. Daha maşlı maroja gelmeye gitsin ha? Hmm? Yokladı mı? Hoş günah. Karatlardan saç koysak ya. Saç olayın ha. Ana, yorda şey. Tabi şikolatka iyi. Tabi marozdan gene mi etsin. Karin, yana kança ortak oluyor. Bu marozga koyup koyamız? Banal dedi karin, banal. Mən köproq toğrusu bananlı yox. Çünki bananda tərkibində su kamda. Qulpunoyda tərkibində su köproq. Ozgina buni muzlashi bor. Soxta muhabbat yox, bor haqiqatlarni aytib o'tamiz. Bananli ishonavering idealni chiqdi. Hey hey hey, o'zingiz bosh. Nima kerak bor ekni? Yangi yangi reseptada ko'rishguncha. Siz yaxshi insonsiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Baka baka. Marojnami? Men? Mi? Qaysi biri? Mi? Bosing yana 5 kilo bor. Sog' bo'linglar.